Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi do'konimizdan barcha texnikalarimizda yangi dizayn, yangicha ko'rinish и yangicha narx. Kelaverasizlar, оптом va sifatli narxlar. Xo'p, manzilimiz Yakkabog' Perkusidan Sharsabzga 3,5 km yurishda o'ng qo'lda, Sharsabzdan kelishda 5 kaltak metandan 1,5 km yurganda chap qo'lda keladi. Xo'p. 188 dizelli motoblogimizda mana yangi ko'rinishi, yangi dizayn и mana led faralar. Вообще sifatli и yangi dizaynda chiqqan va yo'lingizni bemalol yorug' qilib beradi. Xo'p, balonlar 612 balon bo'ladi. Balonlar 360 gradusga burilib, bemalol burib beradi и nuftalik. Oldiga ikkita скорость bor, orqaga bitta, jami 3 ta скорость i bor. Xo'p. Komplektida frezasi bo'ladi 5 qatordan и temir qozig'i bor. Kelaverasizlar, narxi 8 million 900 ming so'mdan. Yangi dizayn, yangicha narx. Yana bu yoqda ham bor. И yana o'sha variantda kichigimiz ham bor, 360 gradusga buriladigan. Bular 4 million 200 ming so'mdan, 7 ta ot kuchi. Xo'p, mana ichkarida skladimizda yana texnikalarimiz yig'ilmoqda. Xo'p. 192 benzinli, 17 ta ot kuchli. Bu ham yangi dizayn. Xo'p, faralari oldingidek fara. Xo'p, mana bu yoqda mana yana yangi dizaynidan kelgan 190 motor. 190 motor, 15 ot kuchi. Ranglari juda bir o'ziga yarashgan, ixchamgina, bir odamni o'ziga jalb qiladigan holda kelgan. Komplektida o'sha 5 qatorda 10 qator frezasi bo'ladi, temir qozig'i bo'ladi. Narxi 7 million 800 ming so'm, 7 million 700 ming so'm qilib beramiz. Xo'p, mana 1105 yangi dizayn, qo'shni dinomli, 4 ta farali и asosiy bitta fara и поворотник lari boridan. Narxlari 42 million so'm. Yusuf Moto do'konidan keladiganga yana ham kelishtirib qilib beramiz. Xo'p, akkumulyator amper ko'rsatadigan datchik, yog' datchik va suv datchik. Hammasiga qulayliklari bor. Komplektida frezasi va ikki korpus plug i bo'ladi. Xo'p, mana yana bitta klientimizga Xudo xohlasa жатка larni установка qilib, yana ishlatib beramiz. Klientlarimiz жатка ni установка qildirib olib ketishyapti. Xo'p, traktorimiz 32 million so'm. Жатка miz 7 million 500 ming so'm, установка si alohida summa, alohida gaplashamiz. Kelaverasizlar, Yusuf Moto do'konida hamisha sifatli va arzon texnikalarni xarid qilasiz. Layklarni bosib, подписка ni bo'lib qo'yamiz.